Yurtumuzda yangidan yangi sitilar, bir-biridan ko'rkam imoratlar bunyod etilyapti. Har kim ham shundan ko'rinishi go'zal uylarda yashashni va ana shunday binolarda faoliyat olib borishni istaydi. Ammo barcha foydalanuvchilar uchun binolarning xavfsizligi muhim. Afsuski, qurilayotgan hamma binolar talabga javob beradi deb ayta olmaymiz. Andijon shahrida bunyod etilayotgan binoning 5-qavatida beton plitalar qulab tushgani bilan bog'liq holat so'zimizning dalili bo'lishi mumkin. Muxbirimiz Andijon viloyati qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi bilan birga ushbu holatni o'rgandi. İnternet tarmoqlarida tarqalgan ushbu video bundan bir necha oy avval olingan. Aslida 3 qavatli bino uchun mo'ljallab barpo etilayotgan inshoot yangi mulkdorga o'tishi ortidan unga qo'shimcha qavatlar qurish boshlanadi. Afsuski, yangi qo'shib qurilayotgan 2 qavatning yuqori qavatida beton plitalarini qulash kuzatiladi. Andijon shahrining sanoat ko'chasida qayd etilgan ushbu holat qurilish me'yorlariga amal qilinmaganligining ortidan kelib chiqqanligi mutaxassislar tomonidan qayd etildi. Qurilish montajlarini olib borish jarayonida 2022 yilning 21 sentyabr kuni soat 16:00 larida binoning yuqori qavatiga montaj qilingan yuki bo'shliqli plitalarimizni ustiga qo'yilgan yuklardi. Ko'payib ketganligi sababli me'yor bo'yicha bitta ko'p bo'shliqli plitamiz har bir kvadrat metri 800 kilogacha yuk ko'tara oladi. Lekin ushbu yerda qurilish montajlarini olib borish jarayonida qo'yilgan yuklar miqdori 1400-1500 kilogrammgacha yuk bo'lib ketgan. Yuk ko'tarish kranini qo'yayotgan paytda dinamik kuch oqibatida yuk ko'tarish plitasi sinish holati yuz bergan. Sinish holati yuz berganda bu o'rganish keyinchalik o'rganish jarayonida shunisi aniq bo'ldiki, yuqori qavatlari fuqaro tomonidan loyiha smeta hujjatlari rasmiylashtirilib, belgilangan tartibda ekspertiza xulosasi olinish ishlari yakuniga yetkazmasdan yuqori qavatlariga qo'shimcha qavat qo'shish ishlari olib borilgan. Yaxshiyamki bino qurilishi to'xtab turibdi. Agar qurilish yakunlanib, undan so'ng bu holat yuz berganda boshqa ko'ngilsizliklar ham bo'lishi mumkin edi. Holat yuzasidan mulkdorlar va mas'ullarga choralar ko'rildi. Holat bo'yicha hududiy inspeksiya tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida 99 moddasi 7 qismi bilan tadbirkor mulkdor ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Bundan tashqari ushbu loyiha smeta hujjatlarini rasmiylashtirib bergan firma rahbari ham javobgarlikka tortilgan. Hozirgi kunda qo'shib olingan 4-5 qavatlarning 5 qavat qismi to'laligicha demontaj qildirilgan. Bugun Andijonda ko'p qavatli binolarni barpo etish yangi marrada, lekin har tomonlama o'rganib, qurilish tartib me'yorlariga amal qilib barpo etilmasa, ro'y bergan ko'ngilsizlik bundan da yomonroq bo'lishi mumkin. Sardorbek Otajonov, Futkirbek O'zganov, Andijon yoshlar.